Bugun sizlarni yangi uyga bozorlik qilish uchun Qo'qonga olib ketaman. Bismillahirrohmanirrohim deb issiq kiyinib Qo'qonga ham yetib keldik. Bir-biridan chiroyli, narxlari ham arzon bo'lgan joylarni topib, kerakli bo'lgan narsalarni olib oldik. Oshxona uchun, vanna uchun ish qilib hamma narsa siz xohlagandek arzon va sifatli ekan. Narsalarni magazinlarda 2-3 barobar qimmat narxda ko'rgandim. Lekin Qo'qon shunaqa ham sovuq ekan. Ishoninglar qizlar, muzladim. Mashinaga hamma narsani solib qo'yib, sovuqda ochdan o'lib qolmaylik deb oshxonaga kirib mazza qilib ko'k somsa, go'shtli somsa, salat, bir nimalarni aralashtirib yeb olib orqaga qaytdik. Bu joyni aytmasam ham o'zinglar bilasizlar. Toychog'imiz parkovkada 3 soat turgani uchun 10 ming to'ladik. Arzonmi, qimmatmi? Yozib ketinglar. Yo'lda shu xolam sovuqda morojniy sotayotgan ekanlar, tomog'imizga davo bo'lsin deb ulardan ham olib yeb oldik. 1 soat 10 minutlik yo'ldan keyin uyga ham kelib oldik. Nimalar olganimni keyingi videolarda ko'rsataman. Like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Chusli qizingizni poddeshka qilayotganingiz uchun Alloh barchangizdan rozi bo'lsin.